شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. محترم أكلار برادرلار، الله سبحانه وتعالى فضل مرحمة بلان sizlar bilan Qur'on tadabburi mavzusida gaplashayotgan edik. Qur'on tadabbur qilishning 4 foydasi haqida gaplashdik. Mana bugun Alloh nasib qilsa 4-chi foyda bilan gaplashamiz. 4-chi foydasi u ham bo'lsa, agarda inson Qur'onni tadabbur qiladigan bo'lsa, Parvardigori Alloh subhanahu va taoloni yanada taniydigan bo'lib qoladi. Ibn Qoyyim rahmatullohi alayh shunday deydilar: "Va bil jumlati tu'arrifuhu Rabbal mad'uwa إليه وطريق الوصول إليه وما له من الكرامة إذا قدم عليه". ابن قيم رحمة الله عليه айтадилар, агарда банда Qur'onni tadabbur qiladigan bo'lsa, qisqacha qilib aytganda, Qur'on unga Rob taoloni, unga duo qilinadigan Rob taoloni tanitadi deb aytadi. Va طريق الوصول إليه, va u zotga borish yo'lini ham o'rgatadi. Qanaqa qilib zotning huzuriga u zot rozi bo'ladigan holatda yetib boramiz, shuni o'rgatadi. وما له من الكرامة إذا قدم عليه, agar da u zotning huzuriga boradigan bo'lsa, u zotning huzurida qanday karomatlar, qanday ne'matlar uni kutib turganligini unga bildiradi deb aytadi. فهذه ستة أمور ضرورية للعبد معرفتها. مدارج السالكين kitobida Ibn Qoyyim rahimahulloh yana aytadilar, mana bu 6 narsa zaruriy banda uchun uni bilishligi zarur bo'lgan narsalardir. ومشاهدتها ومطالعتها فتشهده الآخرة حتى كأنه فيها. أبو قرآن تدبر قلش بندقى بامثال او انا وشا آخرتنا كورب ترغن ديك اونا آخرتنا دياريك كوچراد بامثال حتى كأنه فيها جويا كي او آخرت ترغن دي بولاد. وتغيبه عن الدنيا, دنيا دن اونا غايب قلب بويد حتى كأنه ليس فيها جويا كي او دنيا دمستك. وتميزه له بين الحق والباطل, va Qur'onni tadabbur qilish unga haq bilan botilni o'rtasini ajratib beradi. Fi kulli mahtalafa fihi al-alam, olam unda ixtilof qilib turgan narsalarda, mana hozirgi kunda ham hayotimizga qarasak, islom ummati ham bir qancha firqalarga bo'linib ketyapti. Agarda biz Qur'onga haqiqiy qaytadigan bo'lsak, sunnatga haqiqiy qaytadigan bo'lsak, mana shunda biz o'zimizni to'g'ri yo'limizni, Alloh va Rasuli ko'rsatgan yo'lni topa olamiz. Qachonki Qur'on sunnatga qaytsak. Mana shuning uchun Ibn Qoyyim aytayapti, shu narsaga ishora qilyapti. Unga bandaga agarda Qur'onni tadabbur qiladigan bo'lsa, haq bilan botilni ajratib beradi u Qur'on. Fi kulli mahtalafa fihi al-alam, olam jamiki unda barcha odamlar ixtilof qilib turgan narsada haq bilan botilni ajratib beradi. Faturihil haqqo haqqo, haqni haq qilib ko'rsatadi. Wal batila batila, botilni esa botil qilib ko'rsatadi. Va tu'tihi furqonan va nuran yufarriqu bihi baynal huda wad dalal, va unga furqonni beradi, nurni beradi. U bilan hidoyat va zalolatni orasini ajratib oladi. Bunga Alloh subhanahu va taoloning Anfal surasidagi ushbu oyat ham dalil bo'ladi. Alloh taolo aytgan edi: "Ya ayyuhallazina amanu in tattaqulloha yaj'al lakum furqona", ey mu'minlar, sizlar agar Allohdan haqiqiy qo'rqadigan bo'lsangiz, taqvo qilsangiz, yaj'al lakum furqona, sizga u zot furqonni beradi. Ya'ni furqondan murod Qur'on. Bu Qur'on haq bilan botilni ajratib berganligi uchun furqon deb nomlangan. يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم, وسizlarni gunohlaringizni kafforat qiladi. والله ذو الفضل العظيم, Alloh esa buyuk fazl egasidir dedi. Ibn Qoyyim rahimahulloh aytadi, demak Qur'onni tadabbur qilish insonga haq bilan botilni ajratishni o'rgatib, haqni haq qilib, botilni botil qilib ko'rsatadi va unga furqonni beradi. Ya'ni Qur'onni ta'lim olgan odam, Qur'onni ko'p o'rgangan, ko'p tadabbur qilgan odam o'zi bu odam furqon bo'lib qoladi. Furqon degani, ya'ni insonda furqon paydo bo'ladi. Haq bilan botilni ajratishlik xislati, ya'ni hikmat u insonda paydo bo'lishni boshlaydi.
va unga nur bo'ladi Qur'on, nurni beradi. U bilan hidoyat va zalolatni orasini ajratib oladi. Val g'ayyi va roshad adashlik, gumrohlik bilan to'g'ri yo'lni ajratib oladi. Va tu'tihi quvvatan fi qalbi va uning qalbiga quvvatni beradi. Va hayatan va sa'a va hayotni beradi va kenglikni beradi. Va inshirohan va bahjatan va surura va yana nimani beradi? Inshiroh qalbning kengligini, yozilishligini va bahja bu ko'rkamlikni beradi. Va surur xursandchilikni beradi. Fayasiru fi sha'nin va nasu fi sha'nin akhar. Shunda bu odam boshqa bir ishda, qolgan odamlar esa boshqa bir olamda, boshqa bir ishda bo'lib qoladilar dedi. Qur'onni insonning qalbiga kengchilik berishligi An'om surasida Alloh taolo marhamat qilib aytgan edi. Agar Alloh kimni to'g'ri yo'lga solishni istasa, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam. Kimniki Alloh agarda to'g'ri yo'lga hidoyat qilishni xohlasa, uning qalbini islomga keng qilib qo'yadi. Va man yurid an yudillahu va kimniki Alloh adashtirishni istasa, yaj'al sadrahu dayyqa uning qalbini tor qilib qo'yadi. Ka'annama yas'adu fis samaa yoki bir osmonga ko'tarilib chiqib ketayotgan kimsadek bo'lib qoladi. Agar Alloh uni adashtirib qo'ysa deydi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkada bilasizlar Omul Huzn degan yil bo'ladi. Omul Huzn bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham ayoli Hadijo onamizdan ham yaxshi ko'rgan amakisi Abu Talibdan ayrilgan yil bo'ladi. Nihoyatda qiyinchilik ko'rganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolo Baytul Maqdisga boradi, Merojga olib chiqadi. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga orada bir vahiy kelmay qo'yadi. Vahiy kelmay qo'ygan paytda mushriklar xursand bo'lishib, mana hattoki ba'zilari bunga kelayotgan shayton mana kelmay qo'ydi, mana Muhammadni yolg'onchiligi yuzaga chiqdi deganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam nihoyatda qiynalib siqilib qoladi. Shunda Alloh taolo qaysi oyatni tushiradi? Ikkita bir-biriga ketma-ket kelgan surani tushiradi. Ba'zi ulamolar ikkala surani bitta sura deb nomlagan ulamolar ham bor. Kim topadi? Qaysi surani tushiradi? Mashalloh. Ya'ni Vatuha surasi bilan Alam Nashrah surasini tushiradi. Ba'zi ulamolar ikkala surani bitta sura deb ham aytadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo nimani minnat qiladi? Surani avvalida Alam Nashrah laka sadrak. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, biz sizga qalbingizni keng qilib qo'ymadikmi dedi. Bu ne'matni agar ta'ammul qiladigan bo'lsak, insonning qalbi keng bo'lishdan da katta unga muvaffaqiyatlarga erishida qalbini keng bo'lishdan da katta ne'mat yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam siqirib qolgan edi. Alloh taolo esa u zotga minnat qilib, biz sizga Qur'on bilan qalbingizni keng qilib qo'ymaganmidik? Qur'onda tadabbur qilgan odam uning qalbi yoziladi. Alloh taolo uni to'g'ri yo'lga hidoyat qiladi. Ibn Qoyyim rahmatullohi alayhi aytganlaridek, Qur'onni tadabbur qilishda avvalambor insonda 3 ta sifat bo'lishlik kerak. Agarda Qur'onni haqiqiy tadabbur qilaman desa va Qur'onni tadabbur qilganda Alloh taoloning ism va sifatlari bilan yaxshi taniyman desa, u insonda 3 ta sifat topilishlik kerak deydi. La yastaqimu li ahadin qattu al-adabu ma'allohi ta'ala illa bi 3 ashiya. Inson Alloh taoloning ism va sifatlarini tanigani sari Alloh taolo bilan odobi oshishni boshlaydi. Inson Alloh taolo bilan odobli bo'la olmaydi. Alloh taologa nisbatan o'zini odobini saqlay olmaydi to 3 ta narsani o'zida mujassam qilmagungacha. Birinchisi ma'rifatuhu bi asma'ihi va sifatihi. Alloh taoloning ism va sifatlarini tanimagungacha. Inson qachonki Alloh taoloning ism va sifatlari bilan tanisa, shunda Alloh taologa nisbatan odobni saqlay oladi. Ikkinchisi ma'rifatuhu bi dinihi va shar'ihi. Alloh taoloning dini va shariatini bilmagunga qadar. Inson din va shariatni bilmasagan Alloh taologa nisbatan odobni saqlay olmaydi. Alloh taoloning buyruqlarini va qaytarig'larini bilmagunga qadar inson Alloh taoloning ism va sifatlari bilan taniy olmaydi va Alloh taolo bilan odob saqlay olmaydi. Uchinchisi esa inson agar Qur'onni tadabbur qilmoqchi bo'lsa, Alloh taoloni tanimoqchi bo'lsa ism va sifatlari bilan, bu insonda bitta muhim narsa topilishligi kerak ekan. Eslab qolinglar. Nafsun musta'iddatun qobilatun lil haqqi ilman va amalan. Hozir yana bir takrorlab beraman, agarda eslab qolmoqchi yoki yozib olmoqchi bo'lgan insonlarga takrorlab beramiz. Demak, inson Alloh taolo bilan odobni saqlashligi uchun bunda uchinchi kerak bo'lgan narsa haqni ilman bilib va amal qilib qabul qilishligi uchun bir doimo haqni qabul qilguvchi nafsi bo'lishlik kerak. Haqni qabul qilishlikka tayyor, hozir va nozir nafsi bo'lishlik kerak. Haythu inna min samarati tadabburi asma'illahi al-husna, Alloh taoloning ism va sifatlarini tadabbur qilishini samaralaridandir. Endi bir qancha samaralar keladi. Bu samaralarga o'tishdan oldin Alloh bilan odobni saqlamoqchi bo'lgan inson unda 3 ta narsa topilishlik kerak ekan.
eslab qoringlar, birinchisi Alloh taolaning ism va sifatlari bilan tanishligi, Qur'onga nazar solgan paytda, Qur'on oyatlarida ta'ammur qilgan paytda, Allohni ism va sifatlariga to'xtalib, uni ta'ammur qilib, Alloh taolaning ism va sifatlari bilan tanimas ekan, u inson Alloh taolo bilan odobni saqlay olmaydi. Bunga mana shu mavzuda bir Asma'ini hikoyasini aytib o'tamiz. Asma'i lug'atshunos, shoir odam bo'lgan, bir arab chodirlarining ichiga kirib boradi. Sahroyi badaviylarni, arobiylarning chodirlarining ichiga kirib boradi. Ularni mahallasida ketyapsa, endi bu rivoyat har xil kelgan, biz rivoyatlardan birini tanlayapmiz. Asma'i Mo'ida surasidagi bir oyatni tilovat qiladi. Was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan minalloh. O'g'ri erkak va o'g'ri ayol qilgan kasb bilgan ishlar, ya'ni o'g'irlik qilganliklari uchun nakala minalloh, Alloh tomonidan jazo sifatida uning qo'lini kesinglar dedi. Shunda Asma'i oyatni aytib, orqasidan xato davom ettirib qo'ydi. Alloh taoloning ismini xato keltiradi. Oyatning davomi qanday bo'ladi? Nakala minalloh Asma'i wallohu g'afurur rahim dedi. Alloh kechirguvchi, rahimlidir dedi. Shunda bir arabiy eshitib qoladi-da, Asma'iga qarab turib, bu Allohning so'zi emas dedi. Asma'i hayron bo'lib, haligi arabiydan oyatni yodlaganmisiz desa, yo'q dedi haligi arabiy. Unda nimaga tayanib, buni Allohning so'zi emas deb aytayapsiz desa, chunki agarda kesishlikka buyurayotgan bo'lsa, ortidan Alloh kechirguvchi, rahimlidir degan iborani ishlatmaydi deb aytadi. Asma'i hayron bo'ladi. Nimaga unday deyapsiz deb turib, shunda kitobini ochib qaraydi. Varaqlab turib, Qur'onni ochib qarasa, o'zi xato o'qigan bo'ladi. Wallohu azizun hakim deb chiqadi oyat. Shunda haligi arabiy eshitib turib, ha, mana shu to'g'ri deydi. Mana shu Allohning so'zidir deydi. Chunki deydi, agarda kesishlikka buyurgan bo'lganda, Alloh kechirguvchidir, rahimlidir deb aytmagan bo'lardi. Bu yerda kesishlikka buyurdimi? Endi bu yerda azizun hakim bo'ladi deb haligi arabiy oddiy sahroyi odam Qur'on yodlamagan. Ilm ham yo'q hali odamda. Haligi Asma'ini so'zini to'rlab qo'yadi. Asma'i qarasa Qur'onda haqiqatan ham azizun hakim turadi. Arabiy aytadi, sadaqta, mana endi to'g'ri aytdingiz. Azza, Alloh aziz bo'ldi. Fa hakama, bas o'z hikmati bilan hukm qildi, faqat so'ngra ketishga buyurdi. Wala ghafara lama qata'a. Agarda kechirgan bo'lganda, rahim qilgan bo'lganda, hech qachon ketishga buyurmagan bo'lardi deb aytadi. Demak, inson Qur'onni ta'ammur qilar ekan, tadabbur qilar ekan, Alloh taoloning ismi sifatlarini haqida ilm oshishni boshlaydi. Endi ilm oshishgan inson tabiiyki Alloh taologa nisbatan odobni saqlashligi kerak bo'ladi. Bu Alloh taologa nisbatan odob saqlashni 3 yo'li bor ekan. Boyan qayta takror aytyapmiz. Birinchisi ism va sifatlari bilan tanish Alloh taoloni. Ikkinchisi Alloh taoloning dinini va shariatini, qayd buyrug'i va qaytarig'ini bilish. Uchinchisi esa haqqini ilm bilan bilib, tushunib va amal qilib qabul qilguvchi hozir va nozir nafsi bo'lish kerak insonda deb aytadi. Va yana Alloh taoloning ismlarini tadabbur qilishni samaralari bor deb aytdik. U samaralarini dalillari bilan emas, qisqacha e'tiboringizga havola qilamiz, eslab qolasizlar. Tafavvuqu halovatil iymon. Agarda inson Alloh taoloni ism va sifatlari bilan taniydigan bo'lsa, u insonda iymon halovatini totishlik paydo bo'ladi. Inson iymon halovatini totishni boshlaydi. Oyatlarni ocharkan Allohni azizun hakim, rahim, g'afurur rahim degan oyatlari kelgan paytda inson qalbi yashnashni boshlaydi. Halovatni totishni boshlaydi. Sizlarga savol. Alloh taolo ko'p oyatlarda buni oldin ko'p aytganmiz. Azizun hakim deb aytadi. Aziz, hakim. Shuni kim tushuntirib bera oladi? Nega azizni muqobilida hakimni keltiradi? Alloh taolo, demak, azizun hakimni ma'nosi banda ham aziz qudratli bo'lishi mumkin, kuchli bo'lishi mumkin, lekin uni qudrati odatda zulmga olib boradi. Lekin Alloh taolo shunday bir sifatlari komil bo'lgan zotki, azizdir, qudratlidir, lekin u zotning qudrati nimaga olib bormaydi? Zulmga olib bormaydi. Va hakimdir, u zot hikmatli zotdir va u zotning hikmati zaiflikka, ojizlikka olib bormaydi. Alloh taolo shunaqangi ham aziz sifatlari komil bo'lgan, hech qanaqa jihatdan u zotning sifatlariga nuqsonli yetmaydigan komil zotdir deb iymon keltiramiz. Demak, Alloh taoloning ism va sifatlarini tanishni samaralari bor ekan. Birinchisi iymon halovatini totishlikni berar ekan. Ikkinchisi ibadatullohi azza va jalla kama amar, Alloh taoloni buyurgandek ibodat qilishlikni, Alloh taologa o'zi buyurgandek ibodat qilishlikni samara qilib berar ekan. Ziyadatu muhabbatil abdillahi wal haya'u minhu. Alloh taologa bandani muhabbatini ziyoda bo'lishligi va u zotdan hayoning ziyoda
bo'lishligi uzoqdan uyarib qolishligimiz. Alloh taolo barchamizga yaqin zot, Alloh taologa yaqinligini his qilib ibodat qilishligimiz nasib qilgan bo'lsin. Va demak, yana bir samarasi Alloh taolaning ism sifatlari bilan tanishni bandani Allohga bo'lgan muhabbatini ziyoda qiladi va u zotdan hayo qilishlikni ziyoda qiladi. Yana bir samarasi ash-shauqu ila liqoillahi azza va jalla. Alloh taologa yo'liqishlikka shavqni ziyoda qiladi. Endi qanday, masalan, oyatlarni tadabbur qilib, jannat, jannat ne'matlari va Alloh taoloning jamolini ko'rishlik, eng oliy ne'matligini his qilgan banda qanday endi Alloh taologa shoshlikka, Alloh taologa huzuriga borib, zot bilan uchrashishlikka qanday endi muhtoj mushtoq bo'lmasin. Alloh taolo mana shu mushtoqligini haqiqiy his qilgan bandalardan qilgan bo'lsin. Yana bir samarasi Alloh taoloni kuzatib turganligini his qilib, u zotdan qo'rqishlikni berar ekan. Allohning ism sifatlarini tanishlik. Yana bir samara adamul qunut min rahmatillah. Alloh taoloning rahmatidan noumid bo'lmaslikni samara qilib beradi. Husnul zanni billahi va siqatu bih. Alloh taologa nisbatan yaxshi gumonda bo'lishligimizni, u zotga nisbatan ishonchda bo'lishligimizni beradi. Yana bir foyda samarasi hadmun nafsi va adamul kibri. Nafsni sindirish va kibrlanmaslik. So'ngra al-ihsasu bi'ulumillah va azamatuh. Alloh taoloning oliy, ulug' buyuk zot ekanligini his qilishlikni beradi. Alloh taoloning ism sifatlari bilan tanishlik deb aytadi. Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam aytdilar: "Inna lillahi 99 isman." Albatta Alloh taoloning 99 ta ismi bor. Mi'atan illa wahidan, ya'ni 100 ta, bir kam 100 ta, ya'ni 99 ta ismi bor. Man ahsaha dakhala al-jannata. Kim uni ihso qilsa, ya'ni yodlasa, jannatga kiradi. Imom Buxoriy va Imom Muslimning rivoyati. Hadisga e'tibor bersanglar, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Alloh taoloning 99 ta ismi bor. Kim uni ihso qilsa, ya'ni yodlasa, jannatga kiradi dedi. Yana bir hadisni lafzida man hafizoha deb keladi. Kim uni yodlasa. Hafizo mana shu o'zimiz o'zbek tilida tushunadigan yodlasa degan ma'noda. Lekin ihsochi, ihso ham ayni ma'nodami? Yo'q, ulamolar aytishadi, va laysal murodu min ihsoiha mujarrada hifziha. Uni ihso qilishlikdan maqsad, murod uni yodlab qo'yishlikni o'zigina emas. Endi sizlarga savol, bu ilmiy savol. Ihso kalimasi nimadan olingan? Hafizo degani hifz kalimasidan olingan, saqlash degani, ya'ni inson miyasiga saqlab qo'yishlik. Buni hifz deyiladi. Ihsochi, ihso nimadan olingan? Ahsoha deb keladi. Ilgarida qadimda tosh bilan sanashgan ekan. Al-addu bil haso deyishadi. Toshlar bilan sanashganligi uchun haso mayda toshlar. Mayda toshlardan olingan. Mayda toshlardan sanalganligi uchun ihso kalimasi sanashlikka, yodlashlikka, saqlab qo'yishlikka ishlatilgan ekan. Endi ihsodan murod quruq yodlab qo'yishni o'zi emas deb aytdik. Balki bundan murod bu yerda Alloh taoloni va innamal murodu hifzuha bi ihsanil qiyami alayha va takhalluqu bi adabiha. Aytadilar, buni ihsodan maqsad uni yodlab qo'yishni o'zi emas, yoki bo'lmasam u bilan duo qilishni o'zi ham emas. Chunki bu narsada, ya'ni yodlab qo'yishni hamma ham eplaydi va u bilan duo qilishni hamma ham biladi. Lekin masalan al-barru wal-fajr deyapti, yaxshi odam ham, yomon odam ham bunda barobar bo'laveradi. Amal qilguvchi ham, be'tibor inson ham, masalan amal qilmagan inson ham shunda Alloh taolaning ism sifatlarini yodlab qo'yib turib, 99 ismini yodlab qo'yib turib, u bilan duo qilishni eplaveradi. Va innamal murodu, balki bundan maqsad hifzuha bi ihsanil qiyami alayha, uni chiroyli ado qilishlik bilan uni yodlab va uning ismlarini odoblari bilan axloqlanishdir deb aytadi. Alloh subhanahu va taoloni hadisda 99 ta ismi borligi keldi. Kim buni yodlasa, demak nima bo'lar ekan? Jannatga kirar ekan. Endi hadisda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Allohning 99 ta ismi bor deb aytdi. Mana shu 99 ta hadisdagi ism to'liq mana shumi, boshqa ism yo'qmi? Eslab qolinglar, boshqa ismlari ham bor, faqat u bizga bildirilmagan. Bizga bildirilgani bir hadisda to'plangani mana shu. Mana mashhur hadisda Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday deganlar: "As'aluka bi kulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitabik aw 'allamtahu ahadan min xalqik." Ey Alloh, men seni jamiki isming bilan so'rayman. Sen o'zingni o'zing nomlagan yoki kitobingda sen nozil qilgan
yoki bo'lmasam bandalaringdan birontasiga sen ta'lim bergan isming bilan so'rayman. Bizga kerakli bo'lgan joy mana endi kelyapti, eslab ko'ringlar. Avista asarta bihi fi ilmil g'ayb indak. G'ayb olamida, g'ayb ilmida o'zingni huzuringda sen saqlab qo'ygan, o'zinggina egador bo'lgan ismlaring bilan so'rayman. Nimani? An taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qalbi. Qur'onni qalbimni bahori qilishligingni. Va nura basari va ko'zimni nuri qilishligingni. Va jila'a huzni va xafagarchiligimni, kulfatimni ketishligi, arishi va zahaba hammi g'amimni ketishi qilishligingni so'rayman deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam duo qilganlar, mana shu duoda o'zingni huzuringda o'zinggina ega bo'lgan isming bilan so'rayman deganlar. Mana shu duo aytilgan paytda payg'ambar alayhis solom mana shu duoni aytgan paytda sahobalardan biri nima deb so'raydi payg'ambarimizdan? Shunda sahobalardan biri so'raydi: "Yo Rasululloh" deydi. "Afala nata'allamuha?" Mana shu duoingizni o'rganib olmaylikmi? Faqala bala. Ha, o'rganinglar. "Yambaghi liman sami'aha an yata'allamaha." Buni bilgan, eshitgan odamga demak buni o'rganishligi haqli bo'ladi. Ma asoba ahadan qattu hammun wala hazanun. Shunda bu insonga, o'rgangan insonga na g'am va na xafagarchilik yetmaydi deb payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytadilar. Mavzu Alloh subhanahu va taoloning Qur'onda kelgan ism va sifatlarini tanish nihoyatda katta mavzu. Alloh subhanahu va taolo bunga o'zi Qur'onda buyurgan. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. A'rof surasida ko'pchilikga yodlagansizlar, 180-chi oyat. Allohning go'zal ismlari bordir. Bas u zotga u bilan duo qilinglar. Ana o'sha ismlar bilan chorlanglar u zotni. Va zarul ladina yulhiduna fi asma'ihi. U zotning ismlarida haqdan toyiyotgan kimsalarni tarj qilinglar. Sayujizauna ma kanu ya'malun. Tezda ular qilayotgan amallarining jazosini olishadi. Demak, Alloh taolo bizlarni u zotni ismlari bilan u zotga duo qilishligimizga buyuradi. Shunda nima bo'ladi? Duo ijobat bo'lishligi yaqinroq bo'ladi. Agarda Alloh taologa duoingizga munosib ismini tanlab duo qilsangiz, duo yaqinroq bo'ladi. Masalan, mana Zakariyo alayhissalom. Zakariyo alayhissalom Alloh taologa duo qiladi. Nima so'rab? Farzand so'rab. Hammaning ichida duo qilgan yuratda yolg'iz odamlar ichida bo'lgan taqdirda ham ichida duo qilib so'raydi. Kaf ha ya ayn sod zikru rahmati robbika abdahu zakariya ibnada robbahu nidaan xafiya. U Zakariyo robbisiga maxfiy ichida duo qildi. Nidaan xafiya. Oli Imron surasida esa nima deydi? Farzandni so'rabdi: "Ey Robbim, menga o'z huzuringdan habli zurriyatan toyiba pokiza bir zurriyatni menga ham bergin" deb tur orqasidan nima deydi? Ichida duo qilyapti-da. Orqasidan nima deydi? Innaka sami'ud du'a. Sen duolarni eshitibsan deydi. Ya'ni ichimda aytibman, lekin sen eshitasan u sen. Ichimda aytsam ham sen bilib turibsan uku deydi. Keyin ijobat qilishligi keladi. Yoki bo'lmasa bunga yana bitta misol. Odam alayhissalom. Odam alayhissalom jannatdan quvilishligi tabiiyki bu o'zlarini qilib qo'ygan xatolar sababli bo'ladi. Lekin Odam alayhissalom umidini uzmaydi. Yer yuziga quvilinadi, yer yuziga tushirilinadi, lekin u zot umidini uzmaydi. Va Alloh taologa mana Alloh taolo Qur'oni Karimda u zotning qissasini fatalaqqa adamu mir robbihi kalimatin fataba alayhi innahu huvat tawwabur rahim. Qur'onni tadabbur qilsangiz mana Alloh taoloni yanada tanishimizga olib boradi dedik. Odam alayhissalom mana bu so'zlarni aytar ekan avvalambor bu so'zlar u zotga ilhomlantirilgan Alloh tarafidan. Nimaga desa, chunki Alloh taolo o'zi bandasini shunday bir talpinishligini xohlab turadi. Shuning uchun ilhomlantirib mana shu so'zlarni beryapti. Odam Robbisidan bir qancha kalimalarni qabul qildi. U kalimalar qaysi edi? A'rof surasida kelgan kalimalar. Qala robbana, odam va ayol aytishdi. Robbana zolamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ey Alloh, biz o'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ydik. Robbimiz, ey Robbana, o'zimizga o'zimiz zulm qilib qo'ydik. Agar bizni kechirmaydigan bo'lsang, bizni rahm qilmaydigan bo'lsang, albatta biz ziyon ko'rguvchilardan bo'lib qolamiz. Alloh taolo o'zi ilhomlantirdi bularga mana shu so'zni. Fatala odam mana shu so'zlarni Parvardigoriga aytishlik bilan, mana shu so'zlarni Parvardigoridan u qabul qildi. Fataba alayh. Shunda Alloh taolo uni nima qildi? Tavbasini qabul qildi. Innahu huvat tawwabur rahim. Albatta u tavbalarni qabul qilguvchi bo'lgan zotdir. Ibn Abbos roziyallohu anhudan boshqacha rivoyat ham keladi, boshqacha lafz keladi. Mana Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar: "Fatalaqqa adamu min robbihi kalimatin." Odam
parvardigoridan kalimalarini qabul qildi. Ay, qaysi so'zlar edi? Eshitganmisizlar? Unday bo'lsa diqqat bilan eshitinglar. Ay, ya robbi, alam taxluqni biyadik? Ey robbim, sen meni o'z qo'ling bilan yaratmaganmiding? Qola bala, aytdiki ha. Qola ay robbi, ey robbim, alam tanfukh fiyya min ruhik? Menga o'z ruhingdan, ya'ni tanlab olgan ruhlaringdan birini menga xos o'zing fulamaganmiding? Qola bala, aytdiki ha dedi. Qola araayta in tubtu va aslahtu araji'iyya anta ila al-janna? Ey robbim, agar men tavba qilsam va o'zimni o'zim isloh qilsam, sen meni jannatga yana qaytarguvchimisan? In tubtu tavba qilsam dedi. Qola bala, aytdiki ha dedi. Imom Hokim o'zining Mustadrakida rivoyat qilgan yana boshqa bir lafzlarda esa, "Sen ey robbim, sen meni o'zing farishtalaringni menga sajda qildirmaganmiding? Joying jannatga o'zing meni kirgizib joy bermaganmiding?" deb turib Alloh taolaning butun fazlini eslab, Alloh taolaning qilgan ishlarini, minnatini, fazlini o'rtaga qo'yib turib, orqasidan Alloh taolaning tavbalarini qabul qilguvchi ekanligini bilgan holda, "In tubtu, agar tavba qilsam, sen meni jannatga qaytarguvchimisan?" deganda Alloh taolo nima deydi? "Ha, qaytaraman" deydi va Alloh taolo va'dasini ustidan chiqib yo'chib bo'lgan zotdir. Barchamizni jannatga yana qaytargan bo'lsin. Qilgan gunohlarimiz sababli zurriyotlarimizni azoblab qo'ymasin, yoki bo'lmasam zurriyotlarimizni bizlarni qilgan gunohlarimiz sababli qiyinchiliklarga giriftor qilib qo'ygan bo'lmasin. Bu mavzu nihoyatda katta mavzu ekan. Odam alayhissalom, Ibrohim alayhissalom, Ayyub alayhissalom, Ayyub alayhissalomning ham so'zi bor. U zotni bo'ldi, bu Ayyubni haqligi qolmadi, payg'ambarligi ham foyda bermadi bunga degan gaplarni gapirishgan paytda, yoki bo'lmasam buni Parvardigor yomon ko'rib qoldi deb aytishganda, odamlarning gapi yetib keladi-da, nihoyatda bir qiynalib ketib ana shu gapdan. Undan oldin ko'rgan 18 yillik qiyinchilik ta'sir qilmaydi. Ana o'sha insonlarning gapi ta'sir qiladi-da, keyin nima deydi? Robbi anni massaniy durr va anta arhamur rohimin. Ey Robbim, menga azor yetdi, qiyinchilik yetdi, musibat yetdi. Va sen eng rahmlilarni rahmlisan-ku deganda keyin ijobat qilinadi-da, darhol Alloh taolo o'z zotini yerni tepkin deydi. Urkud bi rijlika dighfan, oyog'ingni yerga tepkin deydi-da, yerdan haza baridun va sharob, bir muzdek bo'lgan suv chiqadi. Shunda cho'miladi-da, Ayyub alayhisalomning butun tanasida kasalliklari oqib tushadi. Yosh yigit bo'lib ayoli kelgan paytda hatto tanimay qoladi. Erini ko'rib tanimay qoladi. Nihoyat yosh yigitga aylanib qolgan bo'ladi. Qissadan nihoyatda uzun. Shunda bizga kerakli bo'lgan joyi Ayyub alayhisalomni duo qilishdagi odobi. Robbi anni massaniy durr va anta arhamur rohimin. Ey Robbim, menga musibat yetdi va sen rahmlilarning eng rahmlisisan. Duo qilgan paytda Alloh taolaning ism va sifatlarini, ismlarini o'rtaga qo'yishni bilishligimiz bu nihoyatda zarur. Farzand so'rayotgan inson nima deydi? Ya Vahhab, ey berguvchi bo'lgan zot, o'zing bergin deb. O'tgangi Ramazonda orada esinglarda bo'lsa, bir chiqib kelaman, havo yangilab biroz tobim yo'qroq bo'lar edi, chiqib mavizadan oldin chiqib kelardim. Shunda bir bora men kutib turgan ekan tashqarida, duo qilib qo'ysangiz iltimos, farzand ko'rmayapman deganda kirib, mavizani oxirida shu bolani so'rovi bilan duo qilamiz jamoat bilan. Mana Ramazondan 2 oy oldin u bola nimasiga, aqiqasiga ham taklif qildi. Mashalloh, duoda inson nima qilmaslik kerak, e'tibor qaramaslik kerak. Ana o'sha kuni ko'p mana shu payg'ambarlarning duosi haqida, qanday farzand so'ralishiga, qanday Alloh taolaning ismlarini o'rtaga qo'yilinadi, bu haqida gapirganmiz. Inson duo qilgan paytda Alloh taolaning ism va sifatlarini o'rtaga qo'yishni yaxshi bilishlik kerak. Bu nihoyatda muhim ilm. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ham gunohlarimizni kechirgan bo'lsin. Mana balolarni boshimizdan ketayotganligi rost bo'lgan bo'lsin va qayta bizlarni o'zini dargohidan bunday quvgan bo'lmasin. Eshiklarni bizlarga yopib qo'ymasin, hamisha eshiklarni bizga ochib qo'ysin.